Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam, aziz vatandoshlar. Aynan Rossiyada chetda yurgan bizning yurtdoshlarimiz uchun kerakli bo'lgan ko'rsatuv videorolikni oxirgacha ko'ringlar. Do'stlar, o'zingizlar tushunib olasizlar. Chunki Rossiyada ishlab turib ishini, ishidagi pulini ololmayotgan yurtdoshlarimiz bor. Shu bilan bir qatorda baxtsiz hodisalar ko'p, xudo ko'rsatmasin, kimdir vafot etib qolsa, hozir pandemiya O'zbekistonga Gruz-200ni olib ketish masalalari va shunga o'xshab juda ham ko'p muammolar bor. Do'stlar, Sankt-Peterburg shahrida ofitsialni center ochildi. Hammalaringiz shu yerga kelishingizni so'rab qolardim. Juda ham ko'p muammolar hal bo'ladi. Aynan bu centerga hozir kiramiz, ichidan polni hammasini ko'rsatamiz va o'zingizlarga kerakli xulosani chiqarib olasizlar. Aynan qanaqa center? O'zbekiston o'qib beraman, chunki adashmaslik uchun. O'zbekiston Respublikasining Rossiyadagi elchixonasi, O'zbekiston Sankt-Peterburgdagi bosh konsulligi, O'zbekiston Respublikasining Bandlik va Mehnat munosabati vazirligi, Tashqi mehnat masalalari bo'yicha agentligining Rossiyadagi vakolatxonasi tomonidan tashkil etilgan Ishga marhamat adaptatsiya markaziga yetib keldik. Do'stlar, bu yerda ish ham topishingiz mumkin. Ishingizda olinmagan pullarni ham olib berish masalasida kelib o'tirib gaplashsanglar bo'ladi. Bu yerda legalizatsiya qiling. Xullas, hamma mavzular shu yerda hal bo'ladi. Qani ketdik, ichkari kirib hozir hammasini bilamiz. Mana do'stlar, bu yer yaqindagina ochildi. Juda ham ko'pchilikda hali xabar yo'q. Hozir qo'ldan kelguncha ekskursiya qilib ko'rsatamiz. Qani bo'lsam ketdik ichkariga. Bu yer do'stlar qabulxona, qabulxonada hozir gaplashamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lar, kayfiyatlar? Rossiya. Shu kelyapmiz. Center ochilgandan birinchidan xursandmiz. Ikkinchidan shu insonlarga, hozir bizni ko'rib turgan vatandoshlarimizga tushuntirsak. Aynan qanaqa joy ber, qanaqa muammolar bilan odamlar sizlarga murojaat qilsa bo'ladi. Hozirgi kunda aynan kelgan joyimiz O'zbekiston elchixonasi, Rossiyadagi elchixonasi va hamda Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxona va O'zbekiston Respublikasining Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi qoshidagi Tashqi mehnat migratsiya agentligini Sankt-Peterburgdagi vakolatxonasi va hamda Ishga marhamat monomarkazi, ya'ni monomarkazda biz hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, ya'ni Rossiya Federatsiyasiga kelib vaqtinchalik mehnat faoliyatini olib borayotgan fuqarolarga barcha kerakli bo'lgan huquqiy va psixologik yuzaga kelayotgan muammolarni barchasini qonun doirasida va imkoniyat doirasida maslahat berish va imkoniyat bo'yicha yordam berish masalalari. Ko'pinchalik uchrayotgan bizga fuqarolarimiz kelib uchrayotgan savollar bu vatanga O'zbekiston Respublikasini fuqarosi bu yerda vafot etgan bo'lsa, uni vatanga qaytarish. Gruz-200. Ya'ni o'z tilimizda aytadigan bo'lsak, Gruz-200 deb aytamiz uni. Keyingi masalalardan, yirik masalalardan bittasi ish joyida ishlab pulini ololmaydi. Ololmagan fuqarolar va ularga qanaqa tartib qoida bor? Vazirlar Mahkamasining 725 sonli qaroriga o'qib chiqsak, shu yerda tartibga solingan. Ya'ni kimlarga u narsa mumkin, mumkin emas. Ya'ni bu yerda o'zimiz tilda aytadigan bo'lsak, qonuniy ishlagan bo'lsa, trudovoy dogovor, patent, barcha pulini ololmayotgan bo'lsa, lekin patent hamma narsasi bo'lsa, joyida bo'lsa, sizlar kelib murojaat qilsa, pulni olib berasizlar, oddiy qilib aytganda. Oddiy qilib aytganda shunaqa. Qonun doirasida pulni olib beradi. Boricha yordam beriladi. Tushunarli, qarangda, ya'ni Gruz-200 masalasida ham o'zgina gaplashsak, mana fuqaro vafot etsa, hammasi bepul yuboriladimi yoki qanday? Endi hammasi emas. U yerda ham aytib o'tganimizdek, mehnat faoliyatini qonuniy. Patent, hamma dokumentlari bo'lsa, bular bo'lsa, davlat tarafidan bepulga davlat tarafidan yordam beriladi bu narsaga. Yana bir sizga savolim. O'quv markazi deb hozir urg'u berib o'tib ketdingiz. Mana shu masalalarda bir kengroq tushuntirib bersangiz. Markazimiz tashkillashtirildi. Mana O'zbekiston fuqarolari Rossiyada mehnat faoliyatini olib borayotganlarga rus tilini o'rgatish, ya'ni kasb-hunarlarga o'rgatish,
bu mesele nimaga qilinyapti? Bizning fuqarolarimiz bu yerda yaxshiroq ishlarga joylashishi, yaxshiroq joylarda ishlashi, o'z kasbini ustasi bo'lishi. Masalan, qanaqa o'qish joylari bor? O'qish joylari joylari deb atashmas, o'qish yo'nalishlari. Ha, yo'nalishlari. Qanaqa yo'nalishlari? Quruvchilik sohasida, ya'ni santexnik, payvandchi, svarchi-da, xalq tilida aytganda svarchi-da. Xalq tilida svarchik, g'isht teruvchi, stroperchi, baland kranlarda ishlaydigan, ichki odelka bo'yicha, ya'ni andelichnik deb aytadigan bo'lsak, uni yana power oshpazlarimizga kurslar bor. Men shu yerda muhim bir savol berib o'tsam-da, mana kurslarda o'qish pullikmi, bepulmi? Bepul. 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 O'qish bepul. Ular faqat o'zi xohishi bilan o'qib va kurslar tugagandan keyin ularga butun jahonda tan olingan sertifikat beriladi. Ya'ni World Skills sertifikati beriladi. U butun jahon bo'yicha tan olingan har bitta davlatga borib uni ko'rsatib ishga joylashishi mumkin. Deni qarang-da. Buni tugatganlik. Oddiyroq tushuntirsak, men o'zimni misol qila olaman. Men svarchik bo'lmoqchiman. Yaxshiroq oylik olish uchun svarchik bo'lmoqchiman. Hozir stroykada ishlayman. Demak, siz oldingizga kelaman. Aytaman, aka, men svarchik bo'lmoqchiman. Siz meni napravit qilasiz, yo'naltirasiz. Men u yerga borib o'qiyman, bepul o'qiyman. Bepul o'qiysiz. Aha. Keyin ish topishgacha yordam ham berasizmi yo'qmi? O'qish tugashi bilan sizdan ekzamen olinadi. Ya'ni yakuniy ekzamen, shu sohani ustasi bo'lib chiqqaningiz haqida. Keyin sizga sertifikat beriladi. Sertifikat beriladi. Keyin ish masalasiga keladigan bo'lsak, o'qishni tugatgandan keyin kelib murojaat qilsangiz, agarda siz o'zingiz xohishingiz bilan, biz sizlarga mehnat bozoridagi bo'sh vakant mestalarni taklif qilamiz. O'zingiz tanlab, xohlaganingiz bilan uchrashib, uchrashuvdan o'tib, ishga joylashishingiz mumkin. Oyliklar uje farq qiladi, boshqacharoq. Chunki specialist bo'lgandan keyin, specialist bo'lsangiz, uje raznorabochi emassiz, siz payvandchisiz yoki bo'lmasa santexnik, o'z ishingizning ustasisiz. Va mehnat bozorida yuqori, nima desam, bir pog'ona yuqori hisoblanadigan ishchi sifatida. Tushunarli. Endi yana bir sizga savol. Hozir kimdir bizni Moskvadan ko'ryapti yoki Kazandan yoki boshqa shahardan ko'ryapti. Bunaqangi sentrlar faqat Sankt-Peterburgda mavjudmi yoki Moskva boshqa joylarda ham mavjudmi? O'quv kurslarimiz hozirgi kunda 5 ta shaharda, Rossiya Federatsiyasining shaharlarida, ya'ni Sankt-Peterburg, Moskva, Yekaterinburg, Kazan, Novosibirsk shaharlarida kasbga o'rgatish o'quv kurslari ochilgan. Bunaqa monomarkaz bu birinchi bora tashkil topgan va pilotni yaqinda ochildi. Yaqinda ochildi. Bu faqat birinchisi Sankt-Peterburgdan bo'lsa. Sankt-Peterburg. Demak, siz sanab o'tgan shaharlardagi yurtdoshlarimiz ko'rib o'tirganlar qayerga murojaat qilishsa? Tashkent Mehnat Migratsiya agentligini vakolatxona telefon raqamlarini hozir ekranga qo'ysak, bemalol murojaat qilishsin. Do'stlar, ko'ryapsizlar, agar kasb egalari bo'lmoqchi bo'lsanglar, masalan, mana vaqtida o'zim santexnik bo'lib ishlaganman. Bor gap, santexnik bo'lib ishlaganman, lekin bizda svarchiklar ko'proq pul topardi. Chunki ular ham ishni yaxshi bilardi, ham oyligi yaxshiroq edi. Shuning uchun mana sizlarga taklif qilgan bo'lardim. Albatta, hayotda rivojlanish kerak, yaxshi. Tim bo'l yana bepul bo'layotgan, bepul bo'lgandan keyin davlat tarafdan sizlar uchun e'tibor berib, shu narsalar tashkil qilingandan keyin albatta o'zingizlarni ish faoliyatini kuchaytirib, yaxshi oyliklarda olib, bemalol ishlasanglar, bu maqsadga muvofiq bo'lar. Yana shu bilan bir qatorda sizga yana bir savol bermoqchiman. Masalan, o'qish uchun albatta ruschani bilish kerak. Adashmasam, endi Rossiyada o'qigandan keyin ruschani o'rgatish o'quv kursi mavjudmi, yo'qmi? Da, rus tilini o'rgatish kurslari ham hamma aytib o'tgan shaharlarimda mavjud. Rus tilini o'rgatish Xalqlar do'stligi universiteti, Rossiya Xalqlar do'stligi universiteti bilan birgalikda qilinadi. U yerni o'quvchilari bizni fuqarolarimizni o'qitishadi. Tushunarli. Demak, bu ham bepul. Bu ham bepul. Do'stlar, bu bunaqa imkoniyatlar avval bo'lmagan. Haqiqatan ham aytadi-ku, ish bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga deb.
Demek hamasi bepul, bemalo mana Ruschani o'rganishingiz mumkin. O'zingizlarni masalan spetsialistligingizni yanada yuqori darajada ko'tarishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda ham o'zingizlar rivojlanasizlar ham pul topishingiz rivojlanadi. Do'stlar, nima deb o'tiribman? Telefon raqamlarini ko'ryapsizlar, bemalo murojaat qilinglar. Hammasi absolyutna bepul. Sizlar uchun qilinayotgan tashabbuslar bular. Sizga ham katta rahmat. Tanışkanımdan kursanma. Bu endi nima desam bo'ladi? Yangi ochgan sentrlarni bir ko'zdan kechirsak, qanaqa xonalari bor, bir tanishsak yaxshi bo'lardi. Bemalol sizga hozir bizning xodimimiz kichkina ekskursiya qilib berishadi. Ko'rib tanishib olasiz. Maqsad muvofiq bo'ladi. Rahmat. Tanishkanımdan kursanma. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rustam aka, ismim Mansurbek. Yaxshimisiz? Sog' bo'lasiz, kayfiyatli? Yaxshi keldingiz. Ha, bu yerga aytdi, ekskursiya qilib ko'rsatasiz. Shunga bir ko'rsatsangiz aka. Bo'ldi. Keling, bo'lmasa mana shundan boshlaymiz. Men sizga bir boshidan ko'rsataman. Bizani endi bu yerda mana yuridik yordam, ma'lumotni. Yuridik yordam endi qanaqa masalalarda? Hamma masalada, ko'p masala bizning fuqarolar birlashasi qiladi. Har qonun doirasidagi mavzularda. Patent va boshqasi. Mana mana bu masala bu yerda hal qilinadi. To'g'ri. Tushunarli. Ana ne kelgan? Mana bu kabinet, bu endi fuqarolarning o'zi gaplar bo'lishi mumkin, xodimni tashqi migratsiya xodimi bilan. Ochangila. Konechno, kirib o'ring mana. Bu yerda qanaqa intervyu? Bunda tet-a-tet gaplashiladi mana bu yerda. Savollar bo'lsa kelib, xodim bilan непосредственно mana bu yerda gapini aytadi. Demak, hech kimga ayta olmagan gaplari bo'lsa, o'sha gaplarni shu yerda aytiladi. To'ppa to'g'ri, mana tushunarli. Mana men bu psixolog qabul qiladim ay bu. Bu mashina xona. Psixolog deganda endi ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Shu narsaga ham o'zingiz bir tushuntirib o'tsangiz. Fuqarolarda, bir xil fuqarolarda, bir xillarda o'rtog'i ham, ota-onasi ham uzoqda bo'ladi. Bitta o'zi yuradi. Gapi ko'payib ketadi. Sir bo'ladi. Men psixolog, непосредственно shu odam gaplashadigan, bir oboradigan. To'g'ri aytasiz, ota-onasi, yor birodarlari oldida bo'lmasa, kim bilandir baribir ichini yorish kerak. Sir bo'lish mumkin. O'sha psixolog, psixolog ularga yordam beradi. Lekin bunaqa center shu paytgacha bo'lmagan. Juda ham xursandmiz, aynan shunchalik e'tibor berilayotgani uchun. Davlat tomonidan texnik pomeshcheniye bu. Texnik pomeshcheniye mana bu mashta aviakassa joylashgan. Endi asosiy zalni ko'rsatamiz. O'sha komnata dosuga degani bosh vaqtda fuqarolar kelganda qabul qilamiz, o'sha yerda o'tirib turadi. Hozir ko'rsataman hamma narsani. Bu qabulxonada ham juda ham ko'p katta joy ekan, buni hali alohida yana bir dalshi hali ko'riladi. Endi murojaatlar ko'p bo'lishi mumkin, o'shanga ham joy bor. Joy bor ko'pchilikka. Komnata dosuga mana marhamat tursam ko'ring. Qani? Bu daska bor. Mana bu o'zbek ona nima bilinib turibdi-da. To'g'ri. Endi fuqaro kelganda bo'sh vaqtda misol mana kitoblar bor. Kitoblar o'qib turish uchun kitoblarni ko'rib tursa bo'ladi, o'qisa bo'ladi. Daji globus bor. Undan tashqari daska. Keyin mana bu har xil мероприятия, mana misol siz ham o'tkazmoqchisiz, mana bu мероприятия o'tkazadi. Ham profilaktikский мероприятия. Do'su va boshqasi suhbatlar bo'lishi mumkin. Darslar o'tishi mumkin. Bu yerda? Bu yerda mana. Endi hozir mana misol biz ijodiy bir uchrashuv qilmoqchi bo'lsam-da, ha, misol shu masalani ham shu yerda o'tkazsak bo'ladimi? Конечно. Ijodiy uchrashuv. Bu ijodiy, bu boshqasi, bu ochiq joy. Bu hamma uchun ochiq joy. To'ppa to'g'ri. Bu ochiq joy bemalol kelib o'tkazsangiz bo'ladi. Естественно, o'sha vaqtni belgilab kelib o'tkazsangiz bo'ladi. Do'stlar, demak, bu joy Rossiyadagi kichkina bir O'zbekiston desak ham bo'ladi, bu yerda. Bizani mashina yaratganmiz, mashina. Kelib bemalol choy poy ichib, mana shu yerda kitoblar o'qib, o'zingizlarda agar qanaqangdir muammolar bo'lsa, bemalol o'tirib muammolarni hal qilib, ishsiz bo'lsanglar, ish topib, barcha sizlarni eshitadigan joy.
bemalol kelib o'zlarining maslahatlarini olishlari mumkin. Aka juda ham xursandman. Aynan bizni yurtdoshlarimizga bunchalik e'tibor berilayotgandan hozirgi kunda o'z tushunas pandemiya ko'p qiyinchilik vaziyatlari mana shunaqangi joylar ochilib, insonlar o'zlarining dardini kelib aytadigan joy bo'lsa, bu vobshe maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan albatta xursandmiz va barcha yurtdoshlarimizni shu yerga taklif qilamiz. Manzillar telefon raqamlari ekranlarda ham ko'rib turasizlar, shu bilan bir qatorda kommentariyada ham opisaniyada ham bo'ladi. Bemalol kelerasizlar do'stlar. Sizga ham katta rahmat ekskursiya uchun. Rahmat, Rustambek. Xursand bo'ldim aka. Xush kelibsizlar. Rahmat. Hamma fuqarolarga rivoch. Rahmat. Demak do'stlar, ushbu markazning ish vaqtlari 10dan soat 5 gacha. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarda ekranlarda ko'ryapsizlar. Do'stlar, hammasini o'zingizlar eshitinglar. Barcha muammolar aynan shu markazda hal bo'ladi. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.